Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan tibbiyot psixologiyasiga bag'ishlangan ma'ruzalarimizni boshlaymiz. Bugun birinchi ma'ruza. Ma'ruza vazifalari quyidagilardan iborat. Fan haqida tushuncha va uning ahamiyati, tibbiyot psixologiyasi bo'limlari, psixologik tiplar va tibbiy psixolog kelajakda qayerda ishlaydi degan mavzularni yoritamiz. Tibbiyot psixologiyasi bemor kishi psixologiyasini o'rganuvchi fan. Sizlarga ma'lumki, barcha kasalliklar organik va psixosomatik buzilishlarga ajratiladi. Mana, foizlarga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, psixosomatik buzilishlar bular 70% ni tashkil qiladi. Shuning uchun ham biz har doim aytib kelamiz, har bir vrach tibbiy psixologik ilmga ega bo'lishi kerak. Har qanday kasallik strukturasi, ayniqsa terapevtik kasalliklar mana shu uchta komponentdan iborat. Organik simptomlar, ya'ni to'qima zararlanishi tufayli yuzaga kelgan simptomlar, funksional buzilishlar, o'sha to'qimaning funksiyasi izdan chiqishi hisobiga paydo bo'lgan buzilishlar va psixologik simptomlar, o'sha bemorning shaxs tipi va temperamentidan kelib chiqqan yuzaga kelgan simptomlar. Mana shu uchta komponentni bilish va ular bilan ishlash kasallikni muvaffaqiyatli davolashning garovidir. Har bir vrach bemorni ko'rikdan o'tkazayotib, quyidagi 4 ta qoidaga amal qilishi lozim. Bu psixologik suhbat va psixologik anamnez yig'ib olish. Ikkinchisi, psixosomatik buzilishlar klinikasi va qiyosiy belgilarini bilish. Uchinchisi, oddiy psixologik testlarni qo'llay olish va nihoyat oddiy psixoterapiya usullaridan voqif bo'lish. Ana shundagina har bir vrach bemorni davolashda muvaffaqiyatga erisha oladi. Bugungi kunda fobiya tom ma'noda yolg'iz uchramaydi. Ko'p fobiya holatlari somatikiga aylangan. Mana COVID bilan bog'liq holatlarda hammamiz kuzatdik, psixaga astma naqadar ko'payib ketdi. Astma fobiya, kardiofobiya, yurak kasalligiga chalinishdan qo'rqish, revmafobiya, bo'g'im kasalliklaridan qo'rqish, kanserofobiya, rak kasalligidan qo'rqish, gastrofobiya, oshqozon ichak kasalliklaridan qo'rqish, doimo davolanib yurish, shunday kasalliklar mavjud deb. Endi tibbiyot psixologiyasiga qaytadigan bo'lsak, bu fan ham boshqa klinik fanlar singari umumiy tibbiyot psixologiyasi va xususiy tibbiyot psixologiyasiga ajratiladi. Xususiy tibbiyot psixologiyasini bizlar klinik psixologiya deb ataymiz. Umumiy tibbiyot psixologiyasining asosiy vazifalari quyidagi slaydda ko'rsatib o'tilgan. Bular: birinchisi, vrach, hamshira va bemor orasidagi munosabatlar; ikkinchisi, psixoprofilaktika, psixogigiyena va deontologiya muammolari; uchinchisi, shifokor siri va etikasi; yoshga oid tibbiy psixologik muammolar, sezgi va idrok, diqqat va xotira, shaxs, temperament va xarakter, hissiyot va stress, tafakkur va ong kabi holatlarni o'rganish va nihoyat psixologik tekshirish usullarini o'rganish. Klinik psixologiya esa barcha kasalliklarda bemorlar psixologiyasini o'rganadi va psixosomatik buzilishlar, ya'ni psixosomat tibbiyotni o'rganuvchi fan. Ko'pchilik talabalar bizdan so'rashadi, hissiyot markazi qayerda joylashgan deb. Hissiyot markazi degan bunday ibora yo'q, biroq hissiyotga mas'ul tuzilmalar bor. Bular Pepis aylanasini tashkil qiluvchi tuzilmalar bo'lib, bu yadrolar mana quyida aks ettirilgan. Sizlarga nevrologiyadan ekstrapiramidal sistema haqida ma'ruza o'qishganda ushbu slaydni qo'yishadi va ko'pchilik biladiki, bu mana shu yadrolar zararlansa parkinsonizm yoki giperkinezlar yuzaga keladi. Bilib qo'yingki, bu joylar hissiyot uchun ham mas'ul markazlardir. Oliy ruhiy funksiyalar. Mana bosh miya katta yarim sharlari po'stlog'i, siz bu yerda ko'rib turibsiz, birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi maydonlarni. Mana bu qora bilan belgilangan joylar bular birlamchi maydonlar bo'lib, ular zararlansa nevrologik simptomlar kelib chiqadi. Biroq mana shtrix bilan belgilangan va turli nuqtalar bilan belgilangan joylar bular neyropsixologik buzilishlarni beruvchi joylar, ya'ni oliy ruhiy funksiyalar joylashgan markazlar bo'lib, ular zararlansa afaziya, apraksiya, agnaziya kabi neyropsixologik, ya'ni kognitiv buzilishlar kelib chiqadiki, ularga tashxis qo'yish uchun neyropsixologik usullardan voqif bo'lish kerak. Tibbiyot psixologiyasi asoschisi bu Ernest Krechmer. Buni biz tibbiyot psixologiyasi tarixi haqidagi leksiyamizda aytib o'tganmiz.
Ushbu olim dastlabki tibbiyot psixologiyasi darsligini yaratgan, tibbiyot psixologiyasini alohida fan sifatida ko'rsatib bergan va Germaniyada dastlabki kafedrani ochgan. Endi tibbiy psixolog tekshirish paytida asosan nimalarga amal qiladi? Birinchisi suhbat. Tibbiy psixologning asosiy quroli bu suhbat. Suhbat yordamida u psixodiagnostika o'tkazadi va suhbat yordamida u barcha turdagi psixoterapevtik muolajalarni olib boradi. Qo'shimcha ravishda psixologik testlardan foydalanadi va psixofiziologik tekshirish usullarini qo'llaydi. Psixologik tekshiruvlar psixodiagnostikani olib borish uchun bizlar shaxs tiplarini, odamlarni tiplarini ajratib o'rganishimiz kerak. Umuman olganda, bunday klassifikatsiyalar juda ko'p. Mana biz barcha odamlarni ruhiy sog'lom kishilar, psixopatlar va ruhiy bemorlarga ajratib o'rganiladi. Ma'lumki, ruhiy bemorlar bular psixiatrlarda davolanishadi. Temperament tiplari, o'sha Gippokrat ajratgan temperamentning to'rtta tipi hanuzgacha mavjud. Bu haqda testlar ham bor. Mana Bitstrupning mana shunaqa karikaturalik rasmi orqali siz bu yerda kim melanxolik, kim sangvinik, kim xolerik va kim flegmatik ekanligini bilib anglab olishingiz mumkin. Mana bu yerda temperament tiplari ko'rsatib o'tilgan. Sangviniklar bular harakatchan, xushchaqchaq va irodali odamlar. Xoleriklar jizzaki, biroq chaqqon va jahldor odamlar. Flegmatiklar vazmin, kam harakatchan va bosiq odam bo'lsa, melanxoliklar jur'atsiz, yig'loqi va irodasiz odamlardir. Melanxoliklar umumiy populyatsiyada 3-5% tashkil qiladi. Ular juda kam. Bu yerda mana sangviniklar va flegmatiklar kasalliklarga kam chalinishi, xolerik va melanxoliklar kasalliklarga moyilligi haqida Gippokrat aytib o'tgan. Shaxs tiplari masalasiga keladigan bo'lsak, buyuk nemis psixiatri va psixologi Eysenck barcha insonlarni introvert va ekstravertlarga ajratgan. Introvertlar bular kam gap, ichki hissiyotlarini ichida yashirib yuruvchi odamlar bo'lsa, ekstravertlar bular ko'p so'zlashni xush ko'ruvchi, o'z sirlarini, his-tuyg'ularini barchaga yoyib yuruvchi odamlardir. Pavlov ham psixologiyaga juda qiziqqan. U insonlarni shoir tabiat shaxs, fikrlovchi va aralash tiplarga ajratgan. Shoir tabiat shaxslar xulq-atvorida bosh miyaning o'ng yarim shari ustunlik qiladi. Ulardan ko'proq san'atkorlar, rassomlar va shoirlar yetishib chiqsa, fikrlovchi tipga kiruvchilarda bosh miyaning chap yarim shari, ya'ni nutq markazlari joylashgan yarim shari ustunlik qiladi. Ulardan asosan olimlar, yozuvchilar, matematiklar yetishib chiqadi. Bu yerda men aytib o'tdim, tafakkur darajasiga qarab shaxs tiplariga ajratilmaydi. Bunisidan ham, bunisidan ham buyuk shaxslar yetishib chiqishi mumkin, lekin xulq-atvor shaxsi o'zgacha bo'ladi bunday tiplarni. Endi bizdan juda ko'p so'rashadi, tibbiy psixolog u kim? Ular qayerda ishlashadi deb. Avvalambor aytib o'tay, tibbiy psixolog avvalambor u vrach. Tibbiy psixolog bo'lish uchun siz nevrologiyani juda yaxshi bilishingiz kerak, chunki barcha ruhiy kuchlarning manbai miya deb aytamiz. Psixiatriyani yaxshi o'zlashtirgan bo'lishi kerak, chunki tibbiy psixologiya va psixiatriya muammolari bir-biriga juda o'xshab ketadi. Terapiyani yaxshi o'zlashtirgan bo'lishingiz kerak, chunki psixosomatik buzilishlar, psixosomatik kasalliklarni diagnostika qilishingiz uchun siz terapevtik kasalliklarni ham, organik kasalliklarni ham yaxshi bilishingiz kerak. Va albatta, psixologiya, ya'ni umumiy psixologiya tamoyillarini bilish sizni yaxshi tibbiy psixolog yetishingizga mezon yaratadi. Eng tibbiy psixologiyaga yaqin bo'lgan fanlar bular nevrologiya va tibbiy, ya'ni psixiatriyadir. Aynan nevrologiya va psixiatriya asosida tibbiy psixologiya shakllanganligini mana biz tarixda ham aytib o'tdik, bu hozirgi kunda ham hammamizga ma'lum. Mana klinik ordinatura va magistratura yo'nalishi bor tibbiy psixologiya bo'yicha. Unga hujjat topshirish uchun siz davolash fakulteti, pediatriya va tibbiy pedagogikani tugatgan bo'lishingiz kerak. O'qish muddati magistraturada 3 yil, klinik ordinaturada 2 yil. Asosiy baza bu tibbiy psixologiya va psixoterapiya kafedrasi, asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazi. Mana bizda 4 qavatli Yevropa andozalarida jihozlangan asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazimiz bor. Bu yerda tibbiy psixologiya bo'yicha klinik ordinatura va magistratura talabalari tahsil olishadi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi kurslar, shuning uchun ham
Asal va ruhiyat ilmiy tibbiy markazimiz Toshkent tibbiyot akademiyasining o'quv uslubiy va ilmiy metodik bazasi bo'lib xizmat qiladi. Endi mendan so'rashadi, tibbiy psixolog vrachlar yozadigan tekshiruv usullariga yuborishga haqlimi? Albatta haqli. Yana bir bor aytaman, chunki ular davolash yo'nalishidagi kafedralarni, ya'ni fakultetlarni tugatib, 6 yil o'qib, ular keyin tibbiy psixologiya bo'yicha magistraturani o'tgan, klinik ordinaturani o'tgan mutaxassislar. Demak, ular avvalambor vrach, shuning uchun bemalol bu tekshiruvlarga yuborishlari mumkin. Bu yerda o'qish uchun zarur kitoblar keltirilgan, ularning elektron variantlari ham modulga joylashtirilgan, internetdan ham topishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.